Senga oxirgi shartim. Mana bu suvni men yerga to'kdim. Mana shunda yerni artasan. Oldi faralarim artib olgan, hozir как раз. Mashinada sochimni tarashim kerak, yaltiraganini. Mana u realchilar, u javob beringlar gapga. Mehr bilan, Obid, mehr bilan. Tutma, yana arta qoling. Albatta. Realni Qo'rg'ondan ko'rsatdi. Ja, qo'rg'onlardan emas u. Shu Qo'rg'on tarafidan ko'rsatdi, to'g'rimi? O'sha territoriyada yurdi-da Real. Zarilmidi senga Real orqasidan chiqib? Girgitdan. Nima uchun ofitsiantlik qilyapti? Bilmadim. Kecha Real bilan Barsa o'ynagan. Bugun realchilik xizmatda. Qilib mamki nakrivat qilib beradi ofitsiant degan. Yedirib ham qo'yaman o'zim. Xo'rlangan Real Madrid muxlislari. Mana tez-tez qo'ying, tez-tez qilmaydi Girgitton degan. Voy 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 voy. Anaqa olib kelmanman, ne istaganim? Realga ham yarashib. Farosatsiz bo'ladi realchilar o'zi. Oling o'zing, iching. Mamdoro surib ber. Mamdoro. Aka, chirib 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 qo'ya qoling chirib. Oshimiz ham keldi mana. Realchilardan haqiqiy ofitsiant chiqargan. Osh yo'rganimdan qo'llarim yog' bo'lib ketdi. Ofitsiant nima qiladi? Qo'li yog' bo'lib ketdi. Nima qilish kerak? Voy. Tez, tez, tez. Mana bu suvni men yerga to'kdim. Bunaqa bo'lmaydi lekin. Mana shunda yerni artasan. Bos, bos, bos. Deb bo'lsa. Mazgi. Mana, mana, mana.